Yana bir hadis sharif keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, yana haligi yuqoridagi hadisga o'xshagan savol bilan aytadilar. Atadruna manil muflis? Sizlar muflisni tanisizlarmi dedilar. Muflis degan so'z arab tilidan tarjima qilinsa, chaqa puli ham yo'q, o'ta kambag'al odam deb aytiladi. Ular xuddi shu gapni aytdilar. Shunda uzot sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, haqiqiy muflis qiyomatda bo'ladi. Bu dunyoda namoz o'qiydi, roza tutadi, zakot beradi, haj qiladi, boshqa amallarni qiladi-yu, qiyomatga borganda haqdorlar kelib, haqqini olganda buni savoblari ularga berib-berib yetmay qolib, kamiga endi ularni gunohlardan olib do'zaxga tushadigan odamni muflis deydi, shunday bo'lsa saqlanglar deganlar. Mana shu g'ibat, mana shu tuhmat, mana shu chaqimchilik, bo'xton, shular qiyomatda haqdor bo'ladi egalari. Biz bugun bir ishni bitkazish uchun, bir nimaga erishish uchun buni qilyapmiz. To'xtataylik. Alloh saqlasin. Albatta, Alloh subhanahu va taolo kechiruvchi zot. Tavba qildim, men bilmadim, endi tavba qildim desa, albatta Allohdan umid qilamiz, kechiradi.